Assalomu alaykum azizlar, aziz vatandoshlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz, Kamilaning streamlari. Va ayni paytda YouTube Live azizlar va suhbatdoshimiz, O'zbekiston san'at arbobi, mehnat shuhrati ordeni sohibi, sevimli rejissyor Zulfiqor Musoqov, assalomu alaykum. Charchamayapsan Zulfiqor aka? Yoz qalay o'tyapti? Juda ham issiq. Demak, issiqni yomon ko'rasiz. Chiroyli. Real tarzda mana shu quyosh botishi yoki jazirama issiqni ko'rsatgan filmlaringiz bormi? Jazirama issiq yo'q. Yo'q. Demak, ssenariyda yo'q bo'lgan yoki shunchaki issiqni yomon ko'rganingiz uchun? Issiq yomon ko'rganim. Foydalanmagansiz demak, bironta kadrdan. Tushunarli. Demak, xabarlarga ko'ra yangi film suratga olyapsiz, Berlin oq qo'rg'on. U nima, tomoshabin nima kutsa bo'ladi bu filmdan? O'tmishga kirgan ijodkorni zamon haqidagi fikr mulohazalari, badiiy qarashlari. Badiiy qarashlari haqida. Vaqt haqida. Vaqt nima siz uchun? Hayot. Hayot. Hayot, hozirgi hayot, ertangi hayot. Aha. Hayotdagi eng katta maqsadingiz? Men faqat maqsad bilan yotmayman. Namoz o'qib, namozdan keyin kalima keltirib yotaman. Men faqat maqsadim, orzuim, yurtimiz tinch bo'lsin, hamma sog'-salomat bo'lsin. Olajaqalarim, nevaralarim sog'-salomat. O'lim haqida o'ylab turasizmi? Ha? O'lim haqida o'ylab turasizmi? Afsuski, yoshim o'tgan har doim. Har doim o'ylaysiz. Qo'rqasizmi? Men yoshimni yashab, yoshimni oshib qo'ygan odam bo'lsam. Yaqinlarimni tashlab ketyapman. Arosatda. Yaqinlarim faqat men siz nima qiladi degan. Hattoki sizni osmondagi bolalar filmida o'ynagan tanidim deyishyapti. Demak, rol o'ynagansiz osmondagi bolalar filmida. Osmondagi bolalar rol o'ynamaganmi? Hakim yozma osmondagi bolalar. Ruzi Muhammad yozdi osmondagi bolalar filmingizga. Gap yo'q, zo'r chiqqan deb hakim yozmoqda osmondagi bolalarda o'ynagan. Ha, tanidim. Sizlar aktyor deb biladiganlar ham bor ekan. O'ynamaganmi? O'g'lim o'ynaganmi? Nima yosh ko'rinasiz? Bularga, tomoshabinlarga. Tushunarli. Havaskorlik. Va ginovozlik. Tushunarli. Usmon yozmoqda osmondagi bolalar va vatan kinolaridagi musiqalarni qidirib qolmayapman. Kinostudiyada bor. Internetdan topsa bo'ladimi musiqalar? Bu yerda ozgina mumtoz asarlar ishlatilgan. Aha, ruxsat yo'q. Qizim yo'q. Lekin masalan, savolingiz bormi? Aha, davom etyapti bizda intervyu. From the United States, the Lafrosizga. Amerika Qo'shma Shtatlari salom yo'lladi, Moskvadan Gulya salom yo'llamoqda. Hozirda nimalar bilan bandsiz deb so'rashdi. Berlin oq qo'rg'on filmi bilan. Demak, siz to'g'ridan to'g'ri ushbu filmni suratga olish jarayonida ishtirok etmayapsiz. Nimaga? Ishtirok etdim. Yo'q, boya aytdingiz. Yo'q, Berlinda ko'rinishlar sahnalarini men samolyotdan qo'rqqanim uchun 2 ta, 3 ta, 4 ta kadrlarni olib kelishdi. Hammasini rasmda chizib, ular mana bu internetdan menga ko'rsatardi. Men olgin derdim, shu. Sababi oddiy. Tushunarli. Baribir ishingizdan nimadir o'tmadimi o'sha jarayonlarda ishtirok etmaganingizdan? Yo'q, gap shundaki, men unga doktorlar samolyotda uchib, zinhor uchmang deyishgani uchun. Bo'lmasam jonib borardim, Berlinda do'stlarim bor. Lekin yuragim yorilib ketsa nima qilaman? Tilim to'xtab qoladi. Tushunarli. Uzoq yillardan beri butun dunyo kezasiz siz ham. Qaysi davlat? Kezib chiqdim.
kezib chiqdingiz, juda ko'p shaharlarda bo'lgansiz. Qayerlar katta taassurot qoldirdi sizni? Hammasi o'ziga xos. Tokio boshqacha, London boshqacha, Berlin boshqacha, Parij umuman boshqacha. Qaysi shahar sizga ilhom bag'ishladi? Hammasi o'zi. Seul boshqacha, Istanbul boshqacha. Nega g'amginsiz deb hakim so'ramoqda? Yo'q, o'zi normal. Tushunarli. Hello from Germany, Eldorbek sizga Germaniyadan salom yo'llamoqda. Erkin Istanbuldan salom yo'lladim. Orzingizda kino suratga oldingizmi, Mansur so'ramoqda. Har bitta filmim orzuyim. Assalomu alaykum. Ijodingizga omad. Nimaga filmlaringizga Sevinch Mo'minovani taklif qilmaysiz? Sevinch fan klubidan so'rashdi. Kim bu? Shuna xonanda va aktrisa bor. Tanimaysiz demak. Yo'q. Abror studiya yozmoqda. Assalomu alaykum. Sizga sog'liq salomatlik tilab qolaman. Savolim, nega olding kinolarga, kinolardagidek kinolar olmay qo'ydingiz? Andijonda Abror. Nima yapti? Qanaqa oldingiz? Menimcha ular osmondagi bolalar, kichkina tabib kabi. Eng ommalashgan filmlaringiz nazarda tutyapti. Bilmadim, endi bir xil film olaverdim. Oxirgi filmlarimni oldi ko'rishsin. Dadam betobni ko'rishsin, Qazon rezini ko'rishsin, Novdanni ko'rishsin. Endi tomoshabinlarga majburlab ko'rsatib ham bo'lmaydi filmni. Nima deb o'ylaysiz? Yo'q. Ko'rsa ko'radi, televizordan ko'rmasa ko'rmaydi. Kino teatrda o'z yo'li. Hammasi buzilib ketdi. Tushunarli. Anapadan sizga Xurshid salom yo'llamoqda. Charchamang deyishdi. Boksga qiziqasizmi deb hakim so'radi. Yo'q. Qiziqmaysiz. Siz uchun zamon qahramoni kim? Zulfiqor aka. Oddiy odam, insofli odam, aqlli odam. Bunday odamni uchratdingizmi? O'sha zamon qahramoni darajasida ko'radigan odam. Yaxshi odamlar. Tanisim ulardan birini misol keltiringchi. Atrofingizda bordir balki. Bunaqalar ko'p, yarim soat o'tdi. Chaqirdi. Assalomu alaykum. Bu insonni juda hurmat qilaman. Moskvadan salom. Filmlariga gap yo'q demoqda Zayir. Assalomu alaykum. Men Bobur Mirzoman. Salom ayting demoqda. Qachon tarixiy filmlar, seriallar olamiz? Qo'shni davlat kinojatkalar tarixiy seriallarni o'ylayapti. Suratga olyapti. Qozoq xonligi va Qurbonjon Dotxo kabilarni olishdi allaqachon. Bu rais javob beradi. Siz orzu qilgan tarixiy obraz bormi? Mana shu haqida film suratga olsam edi degan. Bor. Kim? Sharof Rashidov. Tushunarli. Chunki bu odam butun dunyoni Anastas Mikoyanni 3-chi jahon urushidan qutqarib qolgan odam. Kam odam biladi. Va buni to'liq ocha olaman deb o'ylaysizmi? Ha? Rashidov qiyofasini to'liq ocha olaman deb o'ylaymiz. Xudo xolosa ocharmiz. Yevropada kino olish niyatingiz bormi, Eldorbek Sara? Bor. Taklif qilsa boraman. Yuzingizdan juda yaxshi insonga o'xshaysiz, charchamang demoqda hakim. Zulfiqor nima haqida filmni suratga olishni xohlaysiz? Faqat rostini ayting, dedi Usmon. Har bir film nima haqdaligini, keyingi film qanaqa bo'lishini bilmayman. Har bir film aniq, konkret bir orzu. Hozir mana orzuim shu bo'lgan filmni kuzatish. Tushunarli. Qo'lingizdan keladi deb o'ylayman. Shunday bir brend qilingizlar, o'zbek yaxshi kinolari jamlangan bo'lsa. Brend degan nima degani? Muallifi kimligidan qat'iy nazar, shaxsiy fikrim demoqdi Jahon. Kim nashrlarini ko'p tinglaysiz dedi hakim. Kim nashrlar? Endi dedim mancha. Qabrlar dedi-da. Kam. Klassik muzikani yaxshi ko'raman. Chilin tog'ining eski ashulalari. O'zbek xonandalaridan kim ma'lum qilasiz? Sevara Nazarxon. Farruh Zakirov eski ashulalari. Sherali Jo'rayevni bilmaysiz? Yo'q. Nimaga?
Yap şundaki mi Rus maktabını bitirgen mi? Belki şunun için bir şey yok. Şuna alayım. Oyla zararınız hakkında yapıra birin dedi bassın. O diyor oyla. İkte balan var, ikte ne varan var. Şu. Özbekistan'daki en küçüle aktör ve aktörüse kim sizin fikriniz için Rus Muhammed Sarı? Bunlar kuğup. Bunlar kuğup. Yoshlar da aytdi. Mir Qodiyev. Abdulhalil Mignarov. Saidulla Moldaxonov. Zor aktyor. Mana hozir aktyorlardan albatta Ramon Shodiyev, Feruza Saidova. Bahriddin Abdullayev. Nega ular orasida Dilnoza Kubayeva yo'q? Sana geldi. Çünkü men Dilnoza Kubayevani uchrashmaganman. Umuman. Bir marta suhbat ketganimda yo'q. U aktyor sifatida sizni qiziqtirmaydi? Yo'q, to'g'ri keladigan rol bo'lsa taklif qilaman. To'g'ri keladi. Lekin ko'pincha yana bir aktrisamiz bor Hamza teatrida. Shodiya ismi. Shodiya To'xtayeva. Abduqodirov Xitoylarga o'xshab ketadi, Goliga o'xshab ketadi. Menimcha uning fikri ancha chuqurli aktrisa. Xudo xohlasa uchrashamiz. Tushunarli. Nimaga ayrim mashhur rejissyorlar sizni rejissyor sifatida hurmat qiladi-yu, shaxs sifatida hurmat qilmaydi? Deb so'ramoqda Sevinch. Chunki men 100 dollarlik qog'oz emasman, hammaga yoqaverish uchun. Zulfiqor Musoqovning veb sayti bormi? Qayerdan topsam bo'ladi dedi Usmon. Ochiq gap, bunga aqlim yetmaydi. Facebookda postim bor, faqat shu. Avaz Oxunning ijodiga qanday qaraysiz? Juda yaxshi. Menimcha u meni kursdoshim Hojiboy Jiboyevda to'g'ridan to'g'ri konkret shogirdi bo'lmasa ham, lekin o'sha yo'ldan boryapti. Lekin hali Hojiboy Tojiboyevga yetadigan bizda yumorist yo'q. Yonida Obid Asomov. Tushunarli. Jangari filmlar qachon chiqadi bizlarda, deydi Xurshid. Chiqsa kerak. Jangari tushunmayman. Tushunmaysiz va qiziqmaysiz. Tushunarli. Alisher Uzoqovchi demoqda hakim. Kim u? Aktyor. Anavi Ma'murjon Vaqtovning nevarasimi? Menimcha o'sha bo'lsa kerak. Dadasini yaxshi tanirdim. Meni kichkina tabibda syomkada ham bo'lgan panorama. Butun o'zi bilan hech qachon muloqotda bo'lmadim. Tushunarli. Juda qiziqarli suhbat bo'lyapti deyishmoqda. Rahmat. Yodgor Sadiyevni nega filmlarga chaqirmaysiz? Yodgor akani avvalambor man juda hurmat qilaman. Nimaga? O'g'lim kinosida chiqdi bosh rolda. Ko'ringlar, bekatdagi odamni. Mana sizlarga filmlarni televizorda bilmadim nimaga. Kim ko'rsatdi? Sizning fikringizcha yaxshi rejissyor bormi va hozirda kim u? Mansur so'ramoqda. Yaxshi rejissyorlar bor, yo'q emas. Lekin agar birini aytsam, ikkinchisi xafa bo'ladi. Sagdiyana so'ramoqda. 18 yoshga qaytganingizda hozir nima qilardingiz? Voy. Xuddi shunaqa yashardim. Balkim ba'zi bir xatolarga yo'l qo'ymas. Tushunarli. Mening eshitishimcha asl ismingiz Jovon. Nega ismingizni o'zgartirgansiz, deydi Feruza. Yo'q. Bu gapni gapiraverib tilimga cho'chak chiqib ketdi. Meni hech qanaqa aybim yo'q o'rtoqlar. Men tug'ilganda bobom metrikamga Zulfiqor, pasportimda ham Zulfiqor mani ismi. Keyin buvimlar bobomga zarda qilib og'ir ism, bu qur'oniy ism deb jamol qo'ygan. Javon emas, to'g'ri man iltimos ismimni aytinglar. Jamol deb oyimlar ham jamol deydi. O'rtoqlarim emasligi uchun. Qaysi biri ko'proq yoqa sizga, Jamol Zulfiqor? Menga baribir. Men o'zimga ism qo'ymaganman-ku. Ko'plar o'ylaydi, bu oltidagarchilik taxallusdir. Men jin nimami? Endi tug'ilgan chaqaloq qana qilib o'ziga ikkinchi ism qo'yadi. Tushunarli. Sport bilan shug'ullanasizmi, demoqda hakim? Umuman shug'ullanmayman. Shug'ullanmagansiz ham? Yo'q, nimaga? Yoshligimda Minokor xokkey saroyida xokkeyga qatnashganman bir yil. Keyin shayba boshimga tegib
tashlab ketgansiz. Rejissuraga berdik. Tushunarli. Boyagi savol bor ekan. 18 yoshda bo'lganingizda qaysi sohani tanlardingiz degan savol ekan. Agar rejissor chiqmaganda yaxshi jarroh bo'lardim. Shifokor bo'lardim. Shifokor bo'lardingiz. Shifokor do'stlaringiz bormi? Bor. Ham lekin yo'q. Tushunarli. O'zingiz qaysi o'zbek filmlarini ko'rasiz demoqdamiz. Mumtoz yaxshi filmlarni ko'raman. Qaysi ishlarni Rahmatli Shukrat akani aytuvdim mana Toshkent non shahri Ali Erdi Ashxanbay bilan bilan muloqot bo'lib turaman 7-chi o'qimdan matonli filmi yoqdi. Shu tushunarli sizni ko'rib kayfiyatimiz ko'tarildi charchamang demoqda hakim. Nimaga asabiysiz deb narga so'ramoqda. Asabiy emasman voy. Ko'rinishim shunaqa nima emas asabiylashdim deb. Sizni kasbni tanlashda u kimning o'rni katta deb Sakziyani so'radi. Bitta odam. Endi gapirganimdan foydasi yo'q, Aleksey Yulik deyapman. Rossiyani rahmatli rejissyor. Odamzod o'z taqdirini o'zgartirishi mumkinmi deb so'radi. Albatta. Taqdir o'z qo'lida. Hind filmlariga qiziqasizmi demoqda Mansur. Yoshligimda 10 yoshligimda qiziqardim. Hozircha. Yo'q endi. Nimaga? Hind filmlar bu bolalik filmlarimi? Faqat bolalar uchunmi? Yo'q, keyin o'ziga xosda juda. Hind filmlari bu alohida bir qandaydir haligi 1.5 milliard hindlar sevishsinmaydi. Men ko'pincha nima deyman. Endi bir qandaydir o'yinchoqqa o'xshab qarayman. Yo'q, ularni ichida nima deydi? Kuchli filmlar. Kuchli rejissyorlar bor edi va bor. Lekin ular bu oqimga kirmaydida. Masalan, hind filmi ularni raqssiz, ashullasiz tasavvur qilib oladi. Ular ashullasiz filmlar yaratdi. Satyajit Ray bor, Mrinal Sen bor edi. Ularni filmlari umuman boshqacha. Demak, sizga hind qo'shiqlari bor filmlar yoqmaydi. Hind filmlari. Yo'q, endi men konsert ko'rmaymanu. Bitta narsa gapiradi, keyin 5 minut ashulaydi. Lekin juda o'ziga xos va u film kinosiga bizni tepadan pastga qaraganda qarashga haqqimiz ham yo'q. U o'ta milliy kino ham deb bo'lmaydi. Bir ularning hayoti. Mana Braziliyaga futbol qanday bo'lsa, Hindistonga kino xuddi shunaqa. Tushunarli. А что нужно делать, чтобы стать режиссером? Учиться. Джо Вайсберг. Читать, учиться. Зульфикор Мусоховна, каёдан топсан бойлады, борып суратке чушким, чушим керек, демок тосмо. Узбек фильм киностудия. Шунали, брендке ойдали кирити жахон. Кулинген келе деп ойлама, шундай бир альбом кылингизларки, факат яхши киноларымыз болсун, уни ичида. Мунака альбом бар, узбек кино бар. Şu prakatçıklardan soruyorlar. Patte Souvenir'in albumu bu Özbek filmde en burdana asarları koyuyor. Şöyle, ne için Cahon kinosu mazza kılıp tam uşakları gen kino yok bizde. Bu cihette mi gel? Cahon degen de bunlar Hollywood'da. Benim için Hollywood'da nazar düşüyor. Nazar düşüyor. Çünkü Hollywood'da pul yok. Hollywood'da bir de film 40 milyon dolardan kam olmalı. Bizda eng qimmat film qancha turadi? Zo'rni 300-400 ming dollar taqdim. Siz shunday budjetli film olganmisiz? 300-400 ming dollarlik. 230 ming dollarlik Vatan. Ba'zi birlar eng qimmat film 200 million emas, 230 ming dollar. Oydinlik kiritdi. Qancha arzon? Tushunarli. Hayotingizning yakun topishiga 24 soat qoldi deylik. Nima qilgan bo'lardingiz deb o'ylayapsizmi? Nimaga nima hayotim bunaqa cheklangan? Nima qilgan bo'lardim? Savol qildim. No, juda mushkul savol. Hattoki javob berishga odam qiynaldi, xudo saqlasin. Vaqt soat kelganda nima qilishni bilardim. Qanaqa kasal bo'lib yotgan odam
nima qilishdilar? 24 soat yopib qo'ydi. Shogirdlaringiz haqida ham aytib bering demoqda Eldor. Shogirdlarim birinchi shogirdim o'g'lim. Ikkinchi shogirdim qizim. Qizim shu yo'ldan boryapti, sal boshqacha. O'zbekistonda birinchi bo'lib, hozircha yagona Fokus studiyasi litsenziya olingan kinorejissyorlarni tayyorlovchi shaxsiy nodavlat maktab. Tushunarli. Siz uchun qaysi til murakkab tuyuladi, Sagdiya Nazarov? Qaysi til? Xitoy tili. Qizlarning tabiiy ko'rinishda, qizlarni tabiiy ko'rinishda nega suratga olishmaydi? Hozir hammasi yasama qosh, yasamalar demoqdan urushan. Mana filmlarimda hammasi 5 marta kir sovunga yuzini yuvib, keyin kadrga kelishadi. Birontasida grim yo'q. O'sha qurilqa Jamila G'ofurova ham aytganlar, vaqt yuzini yuvib qo'ydi. Tomoshabin hammasi umuman grimsiz chiqadi. Boshqalar uchun men javob beraman. Nodir so'ramoqda, o'g'lingiz Temur Musoqov nega faqat sizning filmlaringizda suratga tushadi? Chunki boshqa rejissyorlar taklif qilmaydi. Nega? Men qaradim. Uni talantini tan olishmaydi boshqa rejissyorlar, yo sizdan qo'rqishadi. Yo, nimaga qo'rqishadi? Men nima? Ajib juman mendan qo'rqishadi. Yo, birikda bir epizodik rolda o'ynashdi, o'ynadi. Esimda ham yo'q. Sevgi muhabbat bormi hayotimizda? Ishonasizmi demoqda bassin? Bor. Onani sevgisi bor. Otani sevgisi bor. Bolalarda ota-onasiga sevgisi bor. Nevaralarda bor. Yoshlar bir-biriga sevgisi bor. Nima haqida gapirish yoqmaydi sizga demoqchi? Nima haqida gapirish yoqmaydi? Odamni shaxsiyatiga tegadigan, yo yerga uradigan. Masalan, kasallik haqida gapirib. Hamma qatori juda yoqadi. Meni oddiy odam. Yana urush yillari haqida film suratga olish niyatingiz bormi deb o'sma. Olyapmanmi, mana hozir tugatdim. Berlin oqqo'rg'on. Chiroyli hayotingizda eshitgan eng chiroyli ta'rif nima bo'lgan? Ijodingizga nisbatan. Ko'chada ketayotgandim 5 yil oldin. Mashinamda benzin qopqog'i ochib qolgan. Endi boshqa haydovchi ketayotib, "Voy, to'xta endi. Men bir narsa bo'ldi" deb to'xtadim. Chiqsam, benzinni qopqog'ini o'zi yopdi-da, "Assalomu alaykum." Salom desam. "Ulug'kor aka, men sizning filmlaringizdan, o'zingizdan mag'rurlanaman. O'zbekligim uchun men dedim mag'rur. Mana bu katta baxt bo'lmasa notanish odam. Oddiy. Hozir ham shunday yozishyapti. Murod zo'r rejissyor deb ta'rif berdi. Sizga Sports House. Zuhor Musoqov O'zbekistonning eng zo'r rejissyori. Filmlarning saviyasi baland, filmlari zo'r. Yangi filmlarni kutib qolamiz deb yozdim. Qaysi ayol xonandani filmingizda suratga olgan bo'lardingiz? Yulduz Usmonova yoki Nasiba opa? Demoqda Gulroq. Gap shundaki, Nasiba Abdullayevani men Suiqasd filmida bosh rolda o'ynab turdim. Ko'rishsin, onlaynda bor. Lekin u ashula aytmaydi. Yulduz Usmonovada ham aktrisalik qobiliyatini sezasizmi? U ham filmlarda suratga tushgan. Men ular bilan notanishman, tanish emasman. Hello from United States demoqdasiga bilasiz. Eng zo'r o'zbek kinosi siz uchun bu demoqda Ixtiyorbek. Hozir aytaman. Hali aytuvdim. Sergey Alibekovni o'zbeklik filmi onlaynda bor. 10 daqiqa dedingiz. O'sha 10 daqiqa bo'lgani uchun ham sizga yo'q. Yo'q. Chunki uzoq narsalar sizga yoqmaydi. Dardini o'sha 10 daqiqaga sola olgan. 10 daqiqani ichiga multfilm ichiga solgan. Qayerda tomosha qilsak bo'ladi? Men ham bugun tomosha qilaman. Internetda bor. Aqani siz ta'riflagan eng zo'r o'zbek filmi bu qanday ekan? Xulosa qilamiz. Ijodingizga omad, Abdullajon Suyunchi va Mahalla Dudu gap kabi filmlarni kutib qolamiz.
Zulfiqor Musoqov Samarqandga qachon keldi? Bitta osh mandan demoqda Usmon. Ага. На какие темы вы обычно снимаете фильмы, демо-то, Джо Вайсбит? Угу. Ну, на разные. Пусть посмотрят, онлайн откроют, посмотрят, как оно. Угу. 23 фильма, это разные темы. Нодар Йозмахта, Ватан на Кургушин, я бы янги фильм, наверное, хочу рассказать. Мы начали бы Берлин Макварган, вообще, и кто фильм, да, Кандайдер Бурамзи Далама. Хуршид Йозмахта, у кого я один сон, а другой Геолар Мадингес? Dadam betobni ko'rsin, Qazon rezgini ko'rsin, aktyorlikka o'qimagan, tasodifan ko'chada uchratib qolgan odamni bosh rolda oldim. Nega? Chunki yuzi menga istarasizsiz, yuzi keyin so'rasam, kinoda chiqish xohlaysizmi desam, unda uyalib, bilasizmi, kinoda chiqish meni butun umrlik orzuyim. Tasodifan ko'rib qolgan odam. Armoningiz bormi deb so'rashmoqda. Har bitta odamda armon bo'ladi. Ali sizga Surgutdan salom yo'llamoqda. Orzingizdagi film qanday, Sakzian o'rada? Bo'lajak film. Mana hozir Berlin o'qirdi. Shuni sizga omadlar tilashmoqda. Hayotda o'z maqsadingizga qanchalik yetishdingiz? Hali javob berdim. Inshaalloh, noshukur emas. Ozmi ko'pmi xalqni, ozmi ozgina obro'ga ega bo'ldim. Xudoga ming tanla shukur. Bola chaqam sog' salomat. Nevaralarim sog' salomat. Baxtim nima edi? O'zim sevgan ishimdan shug'ullanyapman. Tushunarli. Hamza so'ramoqda. Nima uchun filmingizni nomi Berlin oqqo'rg'on? Chunki voqealar Berlinda bo'ladi va oqqo'rg'on qishlog'ida bo'ladi. Demak bu ikki nomni bog'lash g'oyasi. Va film nomini atash. Barchasi bog'langanda, chunki urushdan qahramonga boradi. Ikkinchi qahramonimiz Berlindan boradi. Nomni o'zingiz qo'ydingiz film. Bu ishchi nomi yo tasdiqlanganmi? Yo'q, tasdiqlangan. Tasdiqlangan. Berlin oqqo'rg'on. Oqqo'rg'on, ha, ingliz tilida Berlin tili oqqo'rg'on. Chiroyli. U mintlik filmda nomini so'rashyapti Usmon. Hozir menimcha o'zbeklik, rus tilida nit. Zvilik ekan o'zbekcha nomi azizlar. Yoshlarga maslahatingiz demoqda Mansur. Har tomonlama. Ko'proq o'qib aytishadi-yu, arzonlashmaydi. Bir kunlik shuhrat uchun pulni ketidan yuraman. Tushunarli. Zulfiqor aka o'g'lingiz juda ham talantli aktyor. Demoqda MR juda kuchli aktyor. Shunday inson qilib yetishtirgani uchun sizga rahmat. Nodir yozmoqda, rejissor Said Muxtorov haqida fikringizni bilmoqchiman. Said Muxtorov juda yaxshi aktyor. Tushunarli. Sizga qay aktyor? Tushunarli. Sizga qaysi ta'rif yoqadi? Zo'r rejissor yoki zo'r inson demoqda Sagdiyan. Yaxshi savol. Zo'r inson yoki yaxshi inson? Qaysi ta'rif sizga ko'proq yoqadi? Zo'r rejissormi yo? Zo'r rejissor yoki yaxshi inson? Qaysi biri bo'lishi kerak? Sizga qaysi biri ko'proq yoqadi? Qaysi ta'rifni ko'proq eshitgingiz keladi odamlardan? Ochig'ini aytganda men noqontarlik ikkalasini eshitgim kelmaydi. Chunki yuziga aytsa odam qandaydir noqulaysizlar ekan. Boshqalar gapirsa, endi yuzga aytsa, odam uyalib ketadi. Tushunarli. Tojikistonliklardan salom. Zulfiqor aka bitta ota-onaga va nimadir savol yozmoqchi bo'ldi. Faxriddan oxirigacha kutib qolamiz savolni. Yaxshi film qachon chiqadi? Yangi filmingiz qachon chiqadi? Umringiz uzoq bo'lsin demoqda Zayir. Qo'qon shahrini bozordan kino ishlashsam, bozorchilar sevgisi degan demoqda Xurshid. Tushunmadim. Qo'qon shahrining bozorida ham film ishlashsam, bozorchilar sevgisi degan deb sizga taklif bermoqda. Ixtiyor Begazmoqda, sizga ish so'rab borganmisiz? Bir marta borganman. Oldimda rektor, siz kimsiz deb. Shunda olamni deb chiqib ketdim. Bu sizga dahshatli tarzda ta'sir qilgan deb. Aniq turuvdi. Rektor demak, qamalib ketdi.
Kuşa. Demek karga gelsiniz onu. Yok karga mı ama cinli bakla gelmem. Sana turist oldu. Bulmasan tanıp durdu. Aldı da bağır oldu. İşsizler vermez. Benim gözümde şalgıtlarda yılmak için iki de üç tane. Benim gibi tahana vereyim. Ailemizden kere yemez desen. Siz kimsiz Osman'dan şu kalıp ben gömüne kadar. Değil. Onun da çıktıktan. Karay kalak insanlar. Kazakistan'dan kurşu çalıyorlar. Noktası. Rossiyada mehnat qilib yurganlarga nima deysiz dedi hakim. Ularga sabr bersin. Yaxshi hayotdan borishmagan edi. Tirikchilikka borish. Men o'zim Rossiyada 1 yil 10 seriyali serial olayotganimda intilibdi. Ularning hayotini ko'rdim. Agar o'zini vatanida shuncha pul to'lashganda ular otvorsan borishmasdi shu begona yurtga. Demek, bunlar da varan var, bolu çakaları da sağ salamaklı. Kaçarlardır bunlar da yalkı malum sözü için. Yani üniversitede uşa da vardı erken. 8 milyon hamması yalkı oluyordu. Demek ki de şarait yok kaldı. Üçüncü tülesi, üçüncü 71 ağızlı tülesi hem katip geledi. Valla çakalama. Hazır yani, sekin sekin düşünürse böyle yaptı. Begana yok, begana yok. Bunlar da sağlık ve tınçlık tülük olan. Rahmet iş yaptı. Bola ligingizde şok bölgemiz yok ki yuvaş. Sakziyana sonra. Biz vakti de şokan bölgemden, lakin dedemler rahmetli Halegen dersen o birden Uzu Madi Noyi Masayan Halegen dersen Vala Sefi Akuel Marpe Kanki Vafakadı Anca tokluk duz kendi Nodarı soramakta, hayat otu barmakta siz ham Utken hayatınız ne islap, namage ulgürgen ingiz Ve namage ulgürmagen ingiz hakkında etibirseniz Aytayapman da noshukur bo'lmayman, Xudoga ming qarlar shukr. Shuning uchun meni faqat bitta niyatim bo'lgan hayotimni bola chaqalarim va nevaralarim sog'-salomat bo'lsin degan. Tushunarli, Hamza yozmoqda, nima deb o'ylaysiz? Nima uchun hozirgi marta bir marta ko'rishga arziqli filmlar ko'payib ketdi? Bu savollar raisga bersin. O'zbek kinosi raisiga. Men ular uchun javob beraman. Demak, yo'l qo'yilyapti. Zamon o'zgargan yoki insonlar deb so'rashdim. Afsuski, oxirgi 12-15 yil ichida biz aytdimmi, tomoshabinning didini zo'ravonlarcha yovuz niyat bilan buzgan ma'lum odamlar. Butun yaqinlik kinolar bilan buzgan va buzilib kelyapti. Hammasi emas, ba'zi birlar, lekin Asosiy kino san'atidan bir o'yinchoqqa bir nima deydi masxarabozlikka aylandi. Moskvadan salomlar, qachon kelasiz Moskvaga? Filmingizda suratga tushardik, to'g'ri kelsak deb yozganlar bor. Qaysi aktyor va aktrisa siz uchun super aniqroq ayting iltimos demoqda Jamshid. Bitta aytib olasizmi? Mana aytdim-ku, Karim Mirqodiyev. Erkeklerden, ayollardan Rana Şadiyeva, erkeklerden Seydullah Maldafan, ayollardan Firuze Sayıbı. Kupları absuz ki rahmetli bu kette aldım yaptırlar. Şimdi bunlar da yaşlar kızıktırıyor. Yaşlardan bilmedim bana hazır ben de uskuyorken zibitem en de hazır sağ kalkayıp geçişi mümkün de yaş aktör var. Men o'ylayman, bu Berlin Alkorgan filmidan keyin bu bolani ko'p kinorejissyorlar taklif qiladi. Bo'lajak rejissyor Eldor Shodmon qo'ydi. Meni shogirdim. Yana Mahliyo Asqaraliyeva san'at institutining talabasi. U ham debyutant. Shu ko'proq choy yoki kofe ichasiz? Choy ham ichaman, kofe ham ichaman. Pambosim maosh kanda kofe ichmayman.
Shuali bemorlar haqida filmlar oling deyishyapti. Bemorlar haqida va ularni davolovchi shifokorlar haqida. Afsuski yarim o'tib ketdi. Chunki Xudo saqlasin, yomon san'atda raqobat bo'lishi mumkin emas. Bu sport emas, futbol emas. Har bir odam o'zi yo'limdan borish kerak. Shu meni. Rejissor sifatida kimni tan olasiz? Men hali aytdim. Bittasini aytsam, ikkinchisi xafa bo'lib qoladi. Shuning uchun bu nima deydi, hamkasblar etika degan narsa bor. Muhammad esa filmlarni zo'r o'ynaydi. Sizning fikringiz nimoqda, hakim? Muhammad Isoni men 96 yılda birinchilar qatorida Yaratganga shukr filmida suratladim. Hali kam tanilgan aktyor edi. Lekin to'g'ri, buni ham tushunsa bo'ladi. U aktyor tirikchiligi bola chaqasini boqish kerak. Lekin u menga nomi Quduq filmida yoqdi. Keyin Abduxolov Mignarovni oxirgi filmida yoqdi. Lekin ba'zi birlarida ochiq gap tijorat filmlarida bir xillik bor. Buni ko'p eshitgandim o'zi. Bu uni kasb bor. Tushunarli. Kinodagi boshqalar xalqni ham o'zgartirayotganiga ishonasizmi dedi Murodjon. Kino juda nima deydi? Kuchli ta'sirchan san'at. Yuqorgi prezidentimiz kino mudofaa vazirligida muhim rol o'ynaydi degan edi. Kino odamni hayvonot qilish mumkin, avliyo qilishdan mumkin. Tushunarli. Bu dunyoda aktyor bo'lish kerak deyishadi. Siz bu fikrga qanday qaraysiz? Qanaqa? Bu dunyoda aktyor bo'lish kerak deyishadi. Siz qanday qaraysiz? Ya'ni yig'lab turib kulib kulish kerak deyishadi. Yo'q, men umuman qarshiman. Hayot bir marta beriladi. Keyin zahri ta'siri katta bo'ladi. Shuna Chicago'dan sizga salom, eng zo'r rejissor degan ta'rif Abdulhamiddan. Orzularingizni hammasiga erishdingizmi? Sadjana so'ra. 92%. Sports Hall so'ramoqda. O'zbek kinosining kelajagini qanday tasavvur qilasiz? Xudo xolasi yaxshi bo'lib ketadi. Sigaretni qo'lga oldilar, ko'chekmoqchimi demoqda ehtiyot. Mumkin emas-da. Tushunarli. Bu odatdan qachon voz kechasiz? Masalan, sigaret chekishni qachon tashlamoqchisiz? Tashlamoqchi edim, lekin infarktdan keyin shifokorlar aytishdiki, o'zingizni o'zingiz kurashmang, bo'lmasa yana infarkt bo'lib qolasiz. O'zi shu payt keladiki, siz sigaretga qaramaydigan bo'lasiz. Endi 40 yil chekaman. Men bitta narsa haligi kinoimda bor, o'sha Berlin oqirgan gapiri. Churchill 90ga kirib, og'zida sigaramni o'ldirgan. Shuning uchun bu uch isbotlashdiki, aloqasi yo'q. Bir muxlisingiz yozmoqda. Bir muxlisingiz yozmoqda, sizni izlab aniq boraman. Shu ish joyingizga demoqda Usmon. O'zbek filmi. O'zbek filmiga. Kino uchun faqat katta uylar va puldor odamlar kerakmi? Oddiy sodda odamlar bo'lsa saviyasi tushadimi demoqda Jamshid. Nimaga?